Alımcan Zülpiqarov şanson stilindeki naqshlarni o'z bobiga yetkazib o'rlaydigan haqiqiy talant egasidir. U Rossiyaning Moskva shahrida o'tgan Nastoящий shanson muzikalik festivaliga qatnashib, rossiyalik tomoshabinlarning yuqori olqishiga sazovor bo'ldi. Алимжан, ну скажите, пожалуйста, вы приехали к нам из Казахстана. Откуда узнали о конкурсе и о продюсерском центре «Настоящий шансон»? Я, получается, записал песню круга. Приехал на студию, записал песни. И в первую очередь, я когда увидел рекламу, увидел, как Владимир Курский спел про розу песню. Завяла роза. Я ему отправил свою плюсовку и хотел спросить, как получается ли мне шансон петь. И вот после этого он меня пригласил сюда, вернее, посоветовал участвовать в конкурсе «Настоящий шансон». Я желаю вам удачи, желаю вам дальше исполнять, но если получается там писать самому еще что-то, то вы прекрасно радуете людей таким голосом, таким исполнением, и в дальнейшем это продолжайте делать от души и от сердца. Вам вручаю диплом участника первого зимнего международного фестиваля конкурса «Поиск талантов». Для вас и также к вам с уважением и лично приятно познакомиться. Alımcan Zülpiqarov 1988 yılı 7 mayda Olmut şəhərinin Avadiyesində dünyaya gəlgan. Onun muzikaga degan iştiyaqı balı çağıdilla payda bo'lib, kichigidilla maktabdagi muzikalik konkurslarga qatnashib, eng yuqorqi o'rinlarga erishdi. 1995 va 2004 yillar oralig'ida o'z mahallasidagi o'rta maktabni a'lo baholar bilan tamomlab, hech qanday kasbiy muzikalik bilimsiz o'zining tabiiy ovozi bilan xalq orasida tanilishga boshlaydi. 2010 yildan boshlab Avadiyesning madaniyat uyidagi aktivistlarning uyushtirishi bilan har qanday ijodiy kechlarda va xayrixohlik konsertlarda Alimjon turaqli qatnashuvchi bo'lib, o'zining naqshlarini tomoshabinlarga havola qiladi. U shundoqla bir necha qatim nahiyalik konkurslarning g'olibi atilib, 2015 yili bo'lsa, Xitoy Xalq Jumhuriyatida o'tgan Xinjiang talant sahnasi nomli xalqaro konkursga qatnashib, Adil Qazlarning eng yuqorqi hurmatiga bo'landi. Наливай чайничек чаю вместо крепкого вина. Я вам музыку сыграю, здесь и нравится она. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы. Avazınızın torba bunun sizge yaxşı. Ben hem de nimi dey? Bu toz bir bilet taşlaydı sizge. Rahmat. Yaqinda bo'lsa, Olmut shahrining Vostochniy Dvor restoranida Alimjon Zulpiqarovning Sudba, ya'ni Taqdir nomli dastlabki muzikalik albomini tonishtirish kechaligi bo'lib o'tdi. Bu marosim Parvoz Uyg'ur ijrochilar birlashmasining ham Dopa Life Uyg'ur yoshlar to'rbetining qo'llab-quvvatlashi bilan uyushtirilib, bu kechalikka Uyg'ur ham Qozoq estradasining yorug' yulduzlari, Alimjonning do'st birodarlari, kasbdoshlari, xalqimizning ichidan chiqqan talantli kompozitorlar bilan muzikantlar qatnashib, ular Alimjonni tunji albomining yo'riqqa chiqishi bilan tabriklab, o'zlarining izgu tilaklarini bildirishdi. Сегодняшний вечер проходит презентация моего первого альбома. Bugungi kechni men dastlabki albomimni xalqimizga to'ntish maqsadida o'tkazib o'tirman. Buningda menga hamkorlik qilgan Vladimir Kurskiyning amgigi zo'r albatta. Shanson janri bo'lsa, ovozim bariton bo'lganlikdan bu mening suyimlik muzikalik stilim. Men buninggacha estradalik va sharq stildagi naqshlarni o'rlab keldim. Shanson janriga bo'lsa, ko'pdan beri armonlab, mana hozirgi kunda dal shu stilda o'z faoliyatimni elib kelyapman. Prezentatsiyalik kechiligim o'rindigan naqshlarim kelgan barliq mehmonlarni huzurlantirdi deb o'ylayman. Endi bugungi kech intayin yaxshi o'tyapti. Alimjon bilan rostini aytsam, o'zim shaxsan bir 2 yil bo'ldi, mana siz aralashib kelyapmiz. Shu 2 yil mobaynida biz ko'plagan muzikalik loyihalar ustida ishlarni yurgizdik. Dastlabki qatam Alimjon bilan biz shu oldingi yili qatnashmasam Urumchida o'tgan Xinjiang talant sahnasi konkursida qatnashgan paytda biz tanishgan edik. Shu paytdan beri endi Alimjon shu Nastoящий шансон shirkatining bosh mudiri Vladimir Kurskiy bilan birlikda ishlashga boshladi. Endi ularning ishining natijasi bugungi mana Alimjonning rasmiy turda shu muzikalik albomining prezentatsiyasi o'tkazilyapti.
Alımcanğa elbette işlərə, icadiyyətiga utuqlarını tilaymiz. Birinchidan, endi Alımcanның yangraq ovozi, yangraq üni faqat mushu Qozog'iston va Rossiyada emas, balki chet elning cho'ng sahnalarida yangrab turdi deb ishonchimiz komil. Alımcanның bu dastlabki muzikалық albomining tarkibiga Судьба, Пиковая дама, Мои друзья, Украду, Родители qatorliq va boshqa bir necha rus tilida yozilgan naqshlari kirib, kechda u dal mushu naqshlarni ijod qilib, kelgan mehmonlarga xush kayfiyat hadiya qildi. Нагадала мне цыганка на вокзале в утро то, дом казенный нагадала. Я сказал ей, ну и что, молодой, еще горячий, сердце кровь сжигало мне. Я не мог тогда иначе, все повезли на себе. Shundaqla bu kechning bosh mehmoni Rossiyada pat-pat o'tkaziladigan Nastoящий shanson shirkatining bosh mudiri, naqshchi kompozitor Vladimir Kurskiy Alımcan Zulfiqarovni bu xo'shallik kuni bilan tabriklab, kechda Alımcan ishkisi duet o'rnagan bo'lsa, xalqimizning urf-odati bo'yicha Vladimirga milliy chopan yepilib, beshiga Uyg'urning bosh kiyimi doppa kiygizildi. С Алимжоном мы познакомились в Москве, он приехал к нам на конкурс. Alımcan bilan men Moskvada tanışıp qaldım. O bizde ötkazilgan talantliqlar muzikалық festivaliga qatnashib, bosh mukofotga sazovar bo'lgan edi. Birinchi o'rinni egilgan qatnashquchiga biz prodyuserlik markaz tarafidan hamkorlashib, albom ustida ishlashni va'da qilgan edik. Mana bugun bo'lsa, mushu va'damizning orqasida Alımcanning o'z vatanida uning tunji albomining prezentatsiyasiga kelib o'tiramiz. Men uning mushu talanti orqali kelajakda texmo amyak etib, yaqinlarini yanımı xo'shalliqqa bo'lib, cho'ng ijodiy futuhlarga yetishiga tilakdoshlik bildiraman. Чтобы его семья была счастлива и шел всегда вперед. Prezentatsiyada Alımcan Zulfiqarovni tabriklab, dağlı xoreograf Tayirjon Baratov rahbarligidagi Türk az usulchilar ansambli xalqimizning milliy usullarini taqdim qilgan bo'lsa, FM Topi Rash To'xtaxonov, Amirdin Alpaqiyevlar o'z repertuarlaridan zamonaviy stildagi naqshlarni ijro qilib, san'at muxlislariga texmo ko'tarangi kayfiyat bag'ishladi. Biz bu Alımcan Zulfiqarovning bu kechiligiga o'rtaq bo'lgan holda, uni dastlabki albomining yo'riqqa chiqishi munosabati bilan chin ko'nglimizdan tabriklab, kelajakda mushu talanti orqali Yevroziyaning emas, balki butkul dunyo yuzining eng cho'ng sahnalarida o'z hunarini pash etib, xalqimizning donqini ko'kka yetkazganligiga cho'qim ishonamiz. Agar fursat bo'lsa, albatta, biz sizning Uyg'ur tilida yozilgan albomlaringizni kutadigan bo'lamiz. Ah yo'l sizga Alımcan. Abdumanap Mahmudjan, Ruslan Duganov, Azat Kadayev, Baxtiyor Iminov, Tangritog kanali.